Suhbatilla, mana vilkani bitta ushlang. Qo'rqmang, shu nima deb o'ylayapsiz endi buni? Nimaga bu? Ibrohim aka, 100 kvadrat joy istagan kafega Xitoy vilkasini qo'yib qo'ygansiz. Suhbatilla, tasavvur qiling, 100 kvadrat joyi 2,5 kilovatdan tonna soatiga. Yana boshladingiz, Ibrohim aka. Butkul mana shu hayf qilasiz, hayf qilasiz. Cho'tkini ko'rsataman. Cho'chiga ishonaman. Suhbatilla, 207, 208 sirkulyarniy motor bilan birga kilovat расход. Ibrohim aka, kilovat qizimiz obunachilarimizga soatiga necha pul hisob qilishini ko'rsatdik. Mana qarang, 2,4 minus 10% o'chib yonishiga ko'paytiramiz 450 so'mga. Hali. Okey, 1000 so'm emas u. Ibrohim, sotib olsangiz. Bir hafta 10 kunda. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ysa, bunaqa foydali videoni o'tkazib olinglar. O'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Установка qilgan, birgalashib videoda chiqaramiz. Story post qilib qo'yib boraman.